Shavkat Mirziyoyev maktablar qurilishi bo'yicha hokimlarni qattiq tanqid qildi. Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo hokimiga prokuror bilan gaplashishdan oldin maktab qurilishini joyiga qo'yib qo'yish kerak dedi. Shavkat Mirziyoyev: "Bugun mana shu kun tartibidagi masala bo'yicha har bir hokim shoshilmasdan menga aytib beradi. Bormi sanda o'zi imkoniyat, ichki imkoniyat yo'qmi? Bor bo'lsa nimaga xiyonat qilyapsan xalqimizga? Nimaga borib pulni o'zlashtirmayapsan? Nimaga bergan kreditni qilolmayapsan? Mana men bugun hammangdan so'rayman. Mana bugun 1-sentyabr. 290 ta maktab obyektlari qurilish ta'mirlash ishlari nihoyasiga yetmagan. Bu nimadan dalolat? Birranta mana shu bugungi aytgan kamchiliklar bo'yicha men bugun investitsionni dasturni tugataman. Kelgusi yil maktab bo'yicha pulni bermayman shu viloyatlarga. Hokim aybdor deb o'zing televizorga chiqartiraman hammangni. Men aybdorman shuni bajarmaganimga deb. Andijon 25 ta, Buxoro 24 ta, Jizzax 12 ta, Qashqadaryo 32 ta maktab. Navoiy 8 ta, Namangan 12 ta, Samarqand 8 ta, Surxondaryoda janob prokuror bilan gaplashayotgan bir hokimimiz bor bizda. 29 ta maktab. Sen prokuror bilan telefonda gaplashdan oldin maktabni qurilishini joyiga qo'yib qo'y. Charchagan bo'lsang ishdan olaman seni ham. Toshkent viloyati janob Mirzayev 41 ta, Sirdaryo 6 ta, Farg'ona 23 ta, Xorazm 6 ta, Toshkentda 23 ta maktab oxirigacha yetkazilmagan. Bugun kechqurun hammang menga xat yozasan. Agar birontangni gaping aligi bo'lsa ishdan olaman hammangni. Tagi bo'lmasa agar.